Ovqatlarni olib kela qoling. Endi заказ berganingizga 1,5 sekund bo'ldi-ku. Hech bo'lmasa повар ni oldiga borib oling, hozir olib kelaman. Vo, turish вообще bo'ladi, yaxshi gapirib turaydi, keyin чаевой ni zo'r beradi-da. Uka, ikkita kartoshka somsa yemesdan chiqmasin. Voy, sho'rva namuncha suvli. Sho'rva bo'lganiga suvli bo'ladi-ku, qurib qaqrab ketgan sho'rvani ko'rganmisiz? Yog'i ham ko'p ekan. Bering, almashtirib kelaman. Kartoshka somsani ham berib yubor, uka. Bu nima, bu ovqatinglar yog'i yo'q? O'zingiz yog'siz dedingiz-ku. Voy, tuzi ham kam ekan. Ha, mana tuz. Voy, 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 endi sho'r bo'lib ketdi. Uka, bizda kartoshka somsa nima bo'ldi? Ha, kartoshka somsa jemay, zaharni yegan. Hozir olib kelaman, akajon. Mana, akajon. Uka, men mashinani balonni ham qoraytirib qo'ygin. Nima hayotda g'irt odamlar ofitsiant oldi sherga aylanib olay ekan, e? Mayli, bir bala qilib чаевой ni olayda, yog'i birga bo'ladi-da. Ukajon, салфетка. Mana, opajon. Влажный салфетка. Mana, opajon. Зубочистка. Mana, opajon. Ухочистка. Yangachi, yuring, sizni bundan ko'ra bitta cho'miltirib chiqay. Mana, ровно 167 550 so'm. E, bizda чаевой qani? Чаевой? Sen чаевой ga loyiq ish qilganing yo'q. Ye, takazartang, endi mana ekan. Uyda xotinim ham bunchalik ish buyurmasa kerak, yegani ikkita kartoshka somsa, yurgan ishlarni yurtimiz beradi. Ha, endi ovqati tuzi kam ekanda. E, sen tortiqchalar вообще gapirmanglar. Senlarni o'zlaring tuzlar ekan. Tuppa tuzga ovqat aksam tuz kam deysan, tuzsam yesam sho'r ekan deysan, yog'li ovqat aksam yog'siz deysan, yog'siz aksam yog'li yeyman deysan, o'zi umringda ikkita tuxum qovurganmisan? Voy, ha, faqat yuyib ketgan. E, shu holingni restoranda ovqatdan men topyapsan. Senlar чаевой bermasalar, men sizlarga beraman. Ma, bosh ko'zimdan sadaqa. Voy, bu nima qilishimiz uchun? Bu restoranga boshqa qaytib kelmasliklaring uchun hamma odam bitta ofitsiantlar odam emas, mana nemgirlar. Ukajon, ухочистка nima bo'ldi?